Alloh seni yomonlikdan o'z yo'li bilan saqlayapti. Sen esa shunchaki yo'qotdim deb o'ylayapsan. Unutma, rizqing ham, rishtang ham, baxting ham senga tegishlisi hech qachon chetda qolmaydi. Faqat sabr qil. Shubhalanma. O'zingni yomon ko'rma. Nega aynan men dema. Balki shu men uchun xayrli deb o'yla. Seni Alloh yaratgan. Demak, u sendan yaxshiroq biladi kim qolishi, kim ketishi kerakligini. Alloh seni yomonlikdan o'z yo'li bilan saqlayapti. Sen esa shunchaki yo'qotdim deb o'ylayapsan. Unutma, rizqing ham, rishtang ham, baxting ham senga tegishlisi hech qachon chetda qolmaydi. Faqat sabr qil. Shubhalanma. O'zingni yomon ko'rma. Nega aynan men dema. Balki shu men uchun xayrli deb o'yla. Seni Alloh yaratgan. Demak, u sendan yaxshiroq biladi kim qolishi, kim ketishi kerakligini.